Assalomu alaykum. Bormisizlar, qadirdonlar. Siz bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Efirda Sketch Show. Demak, ekranga yaqinroq o'tirib, yaxshiroq joylashib olishingizni iltimos qilamiz, chunki biz o'z namoyishlarimizni boshladik. Muhabbat. Marhamat. Yaqinda ishtaha. Nima xizmatlar bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytaverasiz. Shuddamiz, xizmatdamiz. Kechirasiz. Nimaga? Ovqatingizdan spirt hidi kelyapti? Ovqatdan spirt hidi? Spirt hidi? Endi chi? Yo, kelmayapti. Toqim ishtaha. Qalaqtim. Alo, medianı balanslarga qo'l qo'yib qo'ydim. Ha. Endi eshit, Zak Productionni balansini 17 million o'tish kerakdi. Ha. U 17 millionni qabul qilasan-da, 2 millionni chiqarib yuborasan. Ha, o'sha har doimgi padoxodni mana shunaqa narsalarga chiqarib yuborasan. Keyin menga qara. Eshitasanmi? Ha. Mamitdek balanslarni bitta tekshirgan. 17-chi chislogacha qanaqa o'tdi? Pul nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, hammasini menga hisobotini jo'natib yubor. Ha, shundoq Excel ga tushirasan-da, Telegram orqali jo'natib yuborasan. Bo'ldi. Ha, hozircha shu. Xo'p, mayli. Ha. Bo'ldi. Ertaga Gostapda ko'rishamiz. Xo'p. Ash hammasini qo'shsa 23 bo'lar ekan mana. Azizlar, juda bir qiziq holat. Fransiyada hatto uyingizda it saqlaganingiz uchun davlat moliyaviy yordam berar ekan. Navbatdagi sketchlarimiz davom etadi. Endi o'g'lim, sen yosh bo'lamassan. Senga bor haqiqatni aytib beray. O'sha yostig'ini tayiga sovg'a solib qo'yadigan ham qorbobo emas edi. Men solib qo'yardim. Senga hamma sovg'alarni qorbobo emas, o'zim borib supermarketdan sotib olib kelib berardim. Qorbobo yo'qmi? Yo'q, qorbobo yo'q, bo'lmagan, bo'lmaydi ham, yo'q narsa u. Endi kapchevani bo'lmasam o'zingiz olib berasizmi? Men qorboboga xat yozdim kapcheva so'rab. Men nima deyapman bunga? Senga bitta qor qizni olib beraman endi. Ha. Kapchevasi bo'lsin qor qizi. Voy zamonaviy kuyov bo'lmay ketdi. Dadasi, eshitishimcha yangi kotiba olayotgan ekanmisiz? Ha. Aytib qo'y, chiroyli, bo'yi 1.80, ozg'in, beli ingichka, lablari shirilgan, sochlari uzun qiz bo'lmasin. Tushundim. Bo'pti, ertadan ishga chiqar ekansan-da bo'lsa o'zing. Azlar gruzinlarda juda ham bir qiziq odat bor ekan. Ular ichib turib hech qachon rolga o'tirishmas ekan. Agar siz gruzinlarningki mehmonga borib, ichsangiz, bemalol ko'proq ichkilik iste'mol qilsangiz, bemalol politsiya qo'ng'iroq qilib, "Men hozir ichib turib rolga o'tiraman, bir falokat sodir bo'lishi mumkin" deb
ogohlantirsangiz, politsiya kelib sizni va mashinangizni tekinga aytgan manzilingizga olib borib qo'yishar ekan. Qalay? Labbay. Tushvarani ham sanabsiz. Davom etamiz. Ipodrom Chilonzor. Chilonzor keling singlim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzorga borib qo'ying, iltimos. Xo'p, bo'ladi. 3000 ga. 3000? Ya, 3000 ga to'g'ri kelmaydi. Qizim mayli 10000 ga borib qo'yaman. Yo'q, yaqin-ku. O'zi 3000 pulim bor xolos, amaki. Voy, qizim, hozir benzin narxi nech pulligini bilasmi hozir? Uni ustiga yana oshadi degan gap bor. Shoferlar iltimos qilishayotgan ekan, yana 1-200 oshiringlar deb. İltimos 3000 ga borib qo'y xolos. Yo'q, qizim, to'g'ri kelmaydi, to'g'ri kelsa jonim bilan. Bor xolos, iltimos. Yo'q, 10000 bo'lsa olib borib qo'yaman, marhamat. 3000 pulim bor xolos, to'g'risi. Voy. İltimos olib borib qo'y xolos. Men jonim bilan olib borib qo'yar edim. Hech to'g'ri kelmaydi-da. Benzin bor günümce 3000 dan ziyod bo'lib ketadi lekin. 6000 bo'lib ketadi. Amaki, iltimos, 3000 pulim bor xolos. Yetib oling uyimga. Mani qiynamang qizim. Menga noqulay bo'lyapti sizni bu gaplaringizni eshitish. To'g'ri tushuning qizim. 10000 pulingiz yo'qmi? 3000 xolos deb pulim. Ha. O'tira qoling. Rahmat. Mikrofonni qo'yib oling xolosiz. Ana, keldi. Aka, sizda 10000 bo'ldi. Rahmat, salomat bo'ling. Mana 5000. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, 10000 dedim. Hazillashmang. 2 barobar kam beryapsiz. 5000 demadim-ku. Ukam, o'zing ham keldingmi? Insofi bilan-da. Rahmat. Azlar sevishganlarning bir-birlariga moyilliklari uchrashuvning birinchi 4 daqiqasida hal bo'lar ekan. Demak, navbatdagi sketchlarimiz sevgi mavzusida. Ketdik. Avaraho, o-o, avaraho. Degan sevganlarni ham ko'rganmiz. Bu boş nimalarni ko'rmadim. Davom etamiz. Siz meni aldagan ekansiz. Nima deb aldabman sizni? 4 xonali uyim bor deb, 2 xonali uyga bordingiz. Toy baraka topkur. Masalan, nima aldingman? Rostdagi uyimiz 4 xonali edi. Sen seplaring kelmaguncha. Ana 2 xona seni seplaring bilan to'ldi, eshigini ochib bo'lmayapti, umuman yaqinlashib bo'lmayapti. Aytgancha balkonimiz ham bor edi. Balkonda ham seni narsalaring. O'zimiz ham tiqilib qoldik hozir. Hali yuklarim oxirgacha chop kelganim yo'q. Bir xonali uyda yashayotganmizda. Tasavvur qil, turmush qurdigan deylik. Kirlarni yuvib olasanmi? Voy, kir mashina bor-ku. Hop, supursidir qila olasanmi, hech bo'lmasa? Pulisi o'zlar chiqib ketgani, o'shanda qilamiz. Onamga xizmat qilasanmi? Onamga? Abror aka, hozirgi paytda uy bekalari bor. O'shalar qarashadi, pulini to'laymiz. Unda uylarim nima qildi? Xotin olib. Azlar, Norvegiyada 8-chi sinfgacha o'quvchilar baho olishmas ekan. 9-chi sinfdan boshlab baho olishni boshlashar ekan. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xushvaqt bo'ling, Zokir Juraqulovich. Sizdan juda ham minnatdormiz. Maktab ma'muriyati minnatdor. O'quvchilar, sizni tashabbuskorligingiz, sizni shijoatingiz, sizni jonkuyarligingiz bizga juda ham ma'qul. Hamma yoq obod bo'lyapti, bitmagan remontlar bitiyapti. Lekin bitta narsani aytmoqchiman, agar xafa bo'lmasangiz. Shu qizlarga beton qorish ozgina bo'lmapti. Begonalar eshitsa gap bo'lib ketmasin deb qo'rqayapman. Tushundim, Zuhra Tayyorovna. Hozir bu xatoni to'g'rilaymiz. Xo'p, tushundim, tushunarli. Juda ham tushunadigan odamsiz. Xo'p. Ho, bolalar. Qizlarning qo'lidan lapatkalarni olinglar.
Bir tane oğul balılar karıydı. Kızla tam geç kıyla, şifir kakasıyla. O tetkin bala çok tapu abi. Rahmet. Bala, bala. Rimon, İhsan aman, bitti o aslında. Tamam, tamam. Pratikan. Sarık. Sap sarık. Profesör. Fatma Çumçuk. Bedana. Yaxşı. Mən sənlərgə laqab qoyuşdu göstərib qoyma. Mən kim mən? Belki ayık palvandır mı? Belki pandadır mı? Belki bir sene kay fildir mi? Bana şuna kapatsın. Kim ben? Sakir Çorak Kuluş. Bana şunu da kapatsın. Lakap koyuştuk, koştuk koyamam senle gel. Azlar Karen, Fransa'da kechqurun 9'dan keyin apteka va do'konlar ishlamas ekan. Faqatgina arab va turk emigrantlari ochgan do'kon va aptekalar bundan mustasno. Navbatdagi sketchlarimiz apteka mavzusida. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Kechirasiz. Erimga qaysi birini tavsiya qilasiz? Validolnimi yoki valerianakani? Qaysi biri kuchliroq o'zi? Biz nima bo'lgan o'zi, nima? Endi bo'ladi. Nima bo'ladi? Bugun so'ramasdan 2,5 millionli tufli olib qo'ydim. Shunda tushundim, shuning. Eringizdan so'ramasdan 2,5 million pulni ishlatib tufli olgansiz. Unda sizga mana validol, mana valerenka ikkalasini ham ichirasiz-da. 15 daqiqadan keyin u xabarni aytasiz. Keyin orada distansiya ushlang. Iloji bo'lsa ko'zga ko'rinmang. Xo'p, rahmat. Agar eridan 5-roq 2,5 million, 3 million pulni ishlatadigan ayol bo'lsangiz, iltimos meni ham ko'zimga ko'rinmang. Xo'p, unda yana kelishim mumkin-da, bir pochka berib yuborib qo'ying. Salom. Qanaqa dori kerak? Spirt bering. Retsepti bormi? Retsept bo'lsa o'zim tayyorlar edim. Tayyoridan bering. Puliga gap yo'q. Azizlar, 1981 yilda futbol tarixida eng uzun o'yin sodir etilgan. Bu ham bo'lsa Irlandiyaning ikki futbol klubi orasida 3 sutka davom etgan. Navbatdagi sketchlarimiz futbol mavzusida davom etadi. Marhamat. Bolalar, kayfiyat ko'taringlar. Kayfiyat ko'tar, kayfiyat bilan o'yin bo'lsin. Davay! 5 kere 5. 612. Mana qara, bugun g'alaba, faqat g'alaba uchun o'yin bo'ladi, maylimi? Oldingi safar yutqizganlaring uchun bilasizlar, men sizlarga stadiondagi bakalashkalar terdirganman, to'g'rimi? Bugun yana bakalashka terdirib yotmang. Qani Pardayev bilan qo'chqor. Xafa bo'ldimi? Yo'q. Bakalashka terdirganimga oldingi safar. Yo'q, qaytanga xursand bo'ldi.
Boy telefon qilsam kelmaysanmi o'yinga desam, "Yo'q, bormayman. Ammo baklashkadan futboldan ko'ra daromad ko'proq ekan" deb aytdi. A, baklashkaga tashlab yormas ekansan aytgancha. O'yindan keyin kelib baklashkadan yig'ib ketar ekan yana. Pardayevga qaysing yaqin, sen yaqinmiding? Pardayevga aytib qo'y. Nima, kesinmi o'yinga? Yo'q, menda ham 2 mashina baklashka bor. Yarim narxda beraman. Xo'p. Bugun g'alaba. Ketta. 4 kere 4. 36. 37. Azizlar, bu tinib tinchimas xitoyliklar aqlli savat o'ylab topishibdi. Demak, siz supermarketga kirganingizda o'sha savatga mahsulotlarni olib joylayverasiz. Joylashingizni o'zida u hisoblab datchigida demak necha pullik xarid qilayotganligingizni ko'rsatib boradi. Kassaga borganingizda pulini to'lasangiz, demak hisob-kitob tayyor turgan bo'ladi. Shunda olasiz mahsulotlar uyingizga ravona bo'lasiz. Davom etamiz. Navbatdagi sketchlarimiz shu mavzuda bo'ladi. Abror? Ha. Mana bu kalbasa necha pul edi? Qaysi? Mana bu. 2-3 oydan beri sotilmagan bori. Akalam ushlay, atravleniya bo'lib qolgan kalbasami? Ha, o'sha, o'sha necha pul? Nima qilasan uni? Xaridor bor. 50 ming so'm ol. Xo'p, 50 ming. 50,000. 50,000? Ha? Yes, yes. Okay. Okay. Thank you. 3000. Az. Mana. Mayda mı? Mayda. Kechirasiz, aka. Ya, 1000 so'mni qarab ko'rasizmi? 3000. 1000 so'mni qarab ko'rasizmi? Ko'rsating, qarab ko'raman, mayli. Hamma. Mayli, sizdachi kerak emas. Rahmat. Markaziy Osiyo ayollarining go'zalliklarini siri bu qalin qoshlaridadir. Shu sababli Markaziy Osiyoda istiqomat qiluvchi qizlar qoshlariga o'sma qo'yishgan va G'arb ayollaridan ajralib turishgan. O'zimizdikidan qo'ymasin deganlaridek, omad qizlarimizga qomat. Sog' bo'linglar. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bilasizmi, menga manikyur, pedikyur, ana shlaklar, spalar, haligi massajlar hamma narsa qilinglar. Xo'p, bo'ladi. Bugun boshqacha xursandsiz, tinchlikmi? Ha. Xo'jayinimga o'zimga qarashim kerak, 200 ming bering desam, shundoq menga bosh oyoq qarab 500 ming berdilar. Boshlaymiz. Xo'p, bo'ladi. Qo'yaman. Ana, yoqdimi? Juda ham chiroyli chiqibdi, rahmat. Nima, kimga ketdingiz? Raqamingizni yo'qotib qo'yuvdim. Voy, bu safar yo'qotmaysiz. 3000 degan lakda yozib qo'ydim raqamimni. Demak, azizlar, siz bilan xayrlashadigan vaqt yaqinlashdi. Eslatib o'tamiz. Bizning ko'rsatuvimizga o'zingizni fikr mulohazalaringizni yo'llashingiz uchun ekranda manzillarimiz yozilgan. Siz bilan hech qachon xayrlashmaymiz. Yaxshi niyat ila ko'rishguncha deymiz. Ko'rishguncha azizlar.